Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov. Biz bugungi videoda velosiped narxiga qiziquvchilar uchun kredit emas, oddiy savdogarlardan velosiped narxlarini chiqarib boramiz. Ma'lumot o'rnida Andijon viloyati Shahrixon shahri Pajarniy va Baraka oshxonasi ro'parasidamiz. Demak, tayyor bo'lsanglar narxlarini tanishtirishni boshladik. Mana birinchidagi velosipedimiz katta yoshdagilar uchun mo'ljallangan. Buyoqdagilari mana asta-sekinlik bilan kichrayib ketgan. O'sha 8-5 yoshli bolachalarga ham mo'ljallangan velosipedlarimiz bor. Bularni narxlari mana eng kichigini aytadigan bo'lsak, mana 8-5 yoshga mo'ljallangan narxi 430, 430, 480, 610, keyingisi o'n nargalis, spesiyasi ko'p deb turibdi-ku. O'sha 950 bilan 1 million o'rtasida takror qilib olaman uni. Keyingisi turibdi 780 ming so'm. Undan tepadagi eng katta nima iskoda turibdi 1 million 700 ming so'm. Ana nimalar? Orqada katta yoshdagilarga 1 million 300 ming so'm, 1 million 100 ming so'mga baraka qilaveramiz. Orqa tomonlarda. Qolgan narsa bemalol reklama bog'lab 5 mingdan 5 milliongacha tovar bor kelaveradi. Kim nima qo'rqmasin. Va skuter so'raganlar uchun sizlarga qisqacha narxini tanishtirib o'taman. Birinchi mana skuterimiz 4 million 400 ming so'm ekan. Bu Almas kreditda, kreditga olsangiz ham bo'ladi. Hop, keyingisi 5 million 200 ming so'm. Mana. Bu kredit do'kon, qimmat boshqa deb kommentga yozuvchilar ko'payadi. Bu velosipedimiz mana. Hop, velosipedimizning narxini qayerga yozdik mana? Bo'pti, keyingisini ko'rsatamiz. Bu velosipedimiz, deydiki, 800 ming so'm ekan, ko'rinishi zo'r. Bunisi ham 800 ming so'm. Bu orqadagi kichkinalar 550 ming, 500 ming so'mdan ekan. Va bu velosipedimiz, 1 million 450 ming so'm. Bu Malibu velosipedimizning narxi